будущих, хафа будущих, хафа будущих, хафа будущих. Hazırlarımız kan tüz bırak, kanlarınız orada çıtan biz yırak. Oz moz gongillerini kotaraydıymız, bunun için asla hafa bulmaysız. Yaşırın kameralar her tarafta, har kanday hola takam sen kule bak. Zor tövüde bizni koreyin har hafta. Hazırlarımız ya hafa buluş yok, hafa buluş yok, hafa buluş yok, hafa buluş yok. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xafa bo'lishi ko'rsatilgan efirda siz kutgan, kutmagan boshlovchilaringiz Abdulbaxtiyarovich hamda Sanjar Pardayev azizlar va ko'rsatuvni boshlashdan oldin Sanjarga bitta savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Sanjar, yana savolmi? Ha. Endi mani galimda endi. Bu safar maylimi? Bitta kattadan, bitta kichkinadan. Xo'p. Yaqinda intervyu beribsiz. YouTube'da ko'rib qoldim. Ha. Hamma sirlarni ochib qo'ymadingizmi? Yo'q, men hamma sirlarni ochganim yo'q. Men o'zimni sirlarimni ochdim. Siz to'g'risida savol berdilar, men unga rad etdim, javob bermadim. Oxirgacha ko'rishga ulgurmadim. Hozir bu yoqqa syomkaga kelishimiz kerak ekan. O'ylaymanki, hamma sirlarni ochib tashlamagansiz. Ha, o'zimni sirlarimni ochganman hammasini. Bo'ldi. Demak, ko'rsatuvni boshlasak bo'ladi. Bo'ladi. Lekin bitta narsa doim esidan chiqib qoladi. Homilamizni eslatib turish kerak. Homilarimiz azizlar, bizning homilarimiz Merci ayollarimiz uchun ishlab chiqarilgan fransuz sifatidagi kosmetika. VF ichimliklari hamda Kenji Gold shirinliklari. Ana endi boshlasak bo'ladimi? Bo'ladi. Bugungi dasturimizga navbat berdik. Urushmoqchi emasmiz. Siz urushmaymizmi? Yo. Demak, bugungi dasturimizda tomosha qilamiz. Notanish odamga majburlab qarzini berayotgan xafa bo'lishi yo'q aktyori. Yo'lovchilarga tashlab ketilgan telefon. Xonanda Mashhurbek Yo'ldoshev konserti xavf ostida. Bugungi dasturimizni ham ko'rib oldik. Sizga bitta savolim bor-da. Maylimi? Mayli. Hech siz Toshkentdan yo'lga chiqayotganingizda, kuzda chiqib ketib, orada bir qishga uchrab, keyin yana kuzga borib qo'ygan paytingiz bo'lganmi? O'zimiz O'zbekistonda? Yo'q. Bizda yo'lga chiqayotganimiz edi, kuz edi. Qamchiq dovoniga chiqqanimiz edi, qish bo'ldi. Chisi yana kuzda Andijonda. O'shandan shamollab qoldim. Mo'jizalari. Lekin Qamchiq dovoni shunaqa sovuq ekan, qish ekan, biz ko'ynelidamiz, shamollab qoldi ijodiy guruhimiz. Rostdanmi? Qiyin bo'lib Andijonga borish. Azizlar, demak, hozirgi lavhamiz Andijonda bo'lib o'tadi va u yerda bizni xafa bo'lish yo'q aktyori majburlab, aka sizdan qarzim bor. Mana shuni olib qo'ying, siz Andijon. Yo'q, aka, siz bizlarni qarzimiz yo'q. Kidirishmadi kichkina. Kidiradi Andijonchasiga bo'lmadi. Bo'lmadi. Yo'q, deb o'zligi unaqa kerak emas deyishdi. Demak, bu narsa tarixda qolib ketdi kidirishi. Ha, yaxshi. Bilsam qo'shiq ekan, unaqa emas ekan Andijon. Men bordim, birinchi marta borishim bo'ldi. U qo'shiq shunaqa ekan. Bir shoir yozgandi o'sha yerda, bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Demak, azizlar, Andijondagi hazirlarimizni ana endi siz ham tomosha qilishingiz mumkin, marhamat. Tomosha qilamiz. Xafa bo'lish yo'q. Oshda tanimay o'tib ketaverasiz. Assalomu alaykum. Tuzingmisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshisizmi? Eshidinglar yaxshimi? Bizlar tinchmi? Chaqirimga bosib qo'ying. Rostdan eslab olasizmi? Yo'q, tanimaganlikka olyapsiz hozir, ha? Yo'q, men tanimadim. Nega eslamaysiz? Aka, Sarvarman. Hali kuni ko'rishdik-ku, ko'p bo'lgani yo'q. Jon aka, hali kuni ko'rishdik, aka, dedim, shaharga ketyapman, yordam qilib turing dedim. Bo'ldi, biz bor, mana bu yerda bizda shu kuni yordam qilib yubordingiz oshni. 20, 30, 40, 50, aka. 60 qilib beray, o'sha kuni yomon yordam qildingiz, aka. Shuni nima qiling, olib qo'ying, aka, shuni. Yo'q, unaqa qilmang, jon aka, unaqa qilmang. Yo'q, shu kuni berdingiz-ku, aka, jon aka, shu kuni berdingiz, aka. Rahmat, bag'rimga bosib qo'yman, deyapti nima? Yo'q, qacham. Men kimmanmi? Rahmat, deb bo'ldi, shu kuni. Yo'q, shu kuni sal xijolatchilik bo'lib qoldim, aka. Jicha shoshayapti dedim, jon aka, xo'p, men albatta odamlarni xijolatga qo'ymang, jon aka, dadangizlar olovda baqirdim, jon aka. Xo'p, bu bo'ldi. Xo'p, deng bo'ldi, jon. Xo'p, bergan bo'lsam roziman, lekin. Yo'q, yo'q, aka. Mashina. Olib ketmasiz, oling. Iltimos, ijolat qilmang, ko'chada hammani oldi, ijolat. Jon aka. Hammani oldi, ijolat bo'lyapti. Odam nima qilmaydi, jon aka, mashina oling bo'ldi, aka. Shuni oling bo'ldi. Yo'q, aka. Shuni oling bo'ldi. O'xshatyapti, aka. Nima o'xshataman? 3 kun sog'ol bo'lib oshedik-ku. Aka. Abdubanni olib kida o'tirdik, jon aka, o'sha yerda o'tirdik. Yo'q, mashina olaylik.
shuk. Ablar baxtayar, sizda hamma voqiya bo'lgan. Shu voqiya bo'lganmizda kechir. Afsus. Bo'lmagan. Pulli masalalar bo'lmaydi. Bo'lmagan. Bu birovning haqqiligini andijonlik yurtdoshlarimiz kerakmas. Mana deb berib kech, lekin o'sha yerda ablar baxtayar bo'lib qolganlarni olib mojning o'tirib sanab sanab. Yana sanab oladingizda. Bitta kam bundan deb. Azizlar, demak davom etamiz va bizda keyingi lavha yana Andijon shahrida bo'lib o'tadi va u yerda bizni aktyorimiz suratga olib qo'ying deb o'z telefon apparatini beradi va o'zi ketib qoladi. Bu apparatni andijonlik hamyurtlarimiz nima qilishdi va bunday holatda qanday ish tutishdi, hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Qisqasi bundan nima kelib chiqdi ko'ramiz, demoqchisiz-da. Endi o'zim chiroyli gapiray dedim, deyman. Endi bora, chiroyli gapiramiz, deyman. Nima deysiz? Tomosha qilamiz. O'zim chiroyli bo'lsam bo'ldi, dey. Xafa bo'lish yo'q. Aka, assalomu alaykum. Tuzoqmisiz? Sonlar yaxshimi? Mehmonimizga Toshkentdan kelganmiz. Rasmga olib qo'ying, brat. Bo'yim pastroq, dey, balandroq ko'rinsin. Bitta tepadan, bitta pastdan olasiz, xo'p? O'tirib olasiz, xo'p? Qanaqadir anaqa xalaqit beryapti, deyman men o'shanga. Bo'yingni iltiray mashin. Yo'q, o'yga iltir, yo'qolib qolmasin. Chiroyliroq chiq. Zalga chiqasiz. Pastroqdan sal qo'lni chiribroq oling, bo'yim balandroq ko'ring. Yana pastroqdan. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvni ko'rganmisiz? Ha? O'sha xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvga chiqib qoldingiz, kamera. Pulku mali telefonni ham qaytarib berdi. Agar o'sha yerda avlo baxtarish bo'lganlarda korobkasi bormi? O'g'irlanmagan bu telefoningiz. Zaryadkasi arginam so'raydingiz. Ha, qani olib keling, qani buni quloqchinlari qani, qo'shimcha batareykasi qani. Quloqchinlarni ham ko'rib arginalmi yo bu Xitoyaga? Menga arginal. Arginal don. Xo'p, xullas azizlar, biz Andijon xalqiga juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Bizni hazillarimizni to'g'ri tushungani uchun va bizni ko'rib xursand bo'lib ketgani uchun. Bizni ko'rib, mas mani ko'rib, avlo baxtiyash bormadilar. Endi bu yerda bo'lib turdilar, shu yerda. Mana shu qattadir bo'lib turdilar. Qaysi san'atkor chuchurib keldinglar? Yulduzli edi. Yulduzli Mashhurbek Yo'ldoshov. Xo'p, o'sha Mashhurbek Yo'ldoshov nima holatga tushirdinglar? Endi biz bordik. Biz ham borganmiz, hech kim bilmadi. Xo'p. Faqat o'sha administratorlar, ma'murlar birdi. Bordik, qarasak konsert. Toriyana minta, 5000 tane konsert amfiteatr bor ekan Andijonda. Shuratki bordik, hech narsa bilmaganda, orqadan kirdik bekinib, mashinada olib kirishdi.
kelgan. Xabar aytib beraymi? Ko'ra qolaylik. Tomosha qilaylik. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum, vaqtingiz yaxshimisiz? Tushunmisiz? Charchab qolmayapsizlar? Yaxshi, o'zingizlar yaxshimisizlar? Yordamingiz kerak bo'ladi hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Ja, lekin anaqa qilib yubormaysizlar. Birinchi konsert edi. Shu birinchi konsertda bu qanaqa vaziyatga tushadi? Vaziyatdan chiqib ketadimi yo'mi sizningiz? Agar vaziyatdan chiqa olmasa qaytarib beramiz u bolalarini. Bo'ldi, men hozir bolalar chaqiray. Bolalarni chaqirib bering. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tushunmisizlar hammanglar? Mashhur bo'lgan muzikantsizlar, chalg'uvchisizlar. Sizlar yordamingiz kerak bo'ladi. Yordam bera olasizlarmi? U kelguncha biz hammamiz instrumentdan olib orqaga bekintiramiz. Yordam bera olasizlarmi? Kim yordam beradi? Chalg'uvchilar siz qani nima qilar ekan? Ikkita qo'shiq aytgandan keyin joyiga qaytarib olib chiqamiz sizlarni. Siz yordam berasizmi aka? Kim yordam bermaydi? Yordam bermaydiganlar uzr, mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Yordam beradiganlar qolsa men oldimda bo'ladi. Lekin mashhur bilmasin. Bu sir bo'lib qolsin. Ha, sir yordam bermasan ham. Yordam bermasa sir bo'lib qolsin, sizlar yordam beringlar bu tarafda. Bo'ldi. Kim qoldi? Bo'ldi, shular qolishdi. Unda sizlar instrumentingizni olib bu yoqqa orqaga o'tib turamiz. Mashhur kelganda chalg'uvchilar yo'q, kelmadi degan narsani ani. Eldor bey pul bermadi, o'shan ketardi bor. Qani nima qilar ekan? Qizda sizlarni yordam berib kelay beradi. Chiqmaysizlar. Raqqosalar ham yo'q deysiz, okey? Raqqosalar ham yo'q. Raqqosalar ham yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Dan o'tdi, 7 yarim bo'ladi boshlash kerak. Mashhur kelyapti hozir. Kimni beraylik hozir odamga kutira olmaymiz. Hozir bir ming. Mashhur? Kel, assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsiz. Kimsiz? Shartnoma. Mashhur bitta muammo bor, ozgina hozir tushuntirib beraman. Mashhur keldi, sizlar Nodirbek degan bolaga shunday navbat berib turing. Yaxshi. Ha, biz hozir mashhurga o'zini tushuntiraman. Yaxshi. Xo'p, xo'p. Nima muammo? Mashhur xullar sozandalar bilan ozgina Eldor nimadir bo'lgan, kelishmovchilik bo'lgan. Shuning uchun sozandalar de yarmi ketib qolgan, raqqosalar kelmagan umuman. Qasi kelmaydi. Shuni men hayron bo'lapman. Eldor chaqiraman desang, Eldor ana qo'ymaydi. Eldor chaqiring Eldorni. Eldor kelsin hozir shuni hal qilmasak bo'lmaydi. Hozir yarim sostav bor. Nima bo'ladi? Xullas raqqosalar yo'q, sozandalarda yarmi yo'q. Raqqosalar kelmagan. Bu repetitsiyada polni 1 hafta 10 kundan beri jonli tayyorlangan. U qana qilib aytadi? Hozir tushundim, hamma yo'qni ko'rdim. Iloj yo'q. Qana, imkoniyat bo'ladi bu to'rtta. Hozir imkoniyatdan foydalanib turmasa iloji yo'q. Hozir hech kim istasa qilib bera olmaydi. Odam kelgan. 2 soat, 3 soat oldi. Hozir aytayapman, hozir tortishganimiz ham hech narsani foydasi yo'q. Shu imkoniyatdan yo'q, sabab nima bo'ldi? Sababini keyin tushuntirib beraman. Yo'q, sen kelsa kelgan aytaman deb turaverdingmi? Yo'q, sababini keyin shu imkon qila olmadi. Hech qanaqa holatdan chiqish yo'li bo'lmadi. Hozir 4 ta muzikant bor, xolosmi? 4 ta ketdi. Qana qilib aytadi 4 ta muzikantni? Eplemiz, boshqa ilojimiz yo'q. O 2 oy, 3 oy repetitsiyasi qayerga ketadi bo'lmasa hozir? Bitta konsertda yo'q. 4 ta muzikant qo'yib beramaysanmi? Bolalarga tushuntira olmadim. Bolalar tushunmadi. Mashhur uje 7.5 bo'ldi. Boshlandi uje e'lon qilindi. 7.5 bo'ldi uje. Konsertni boshlamasak bo'lmaydi. Bo'lsa ham yo'q. Raq bo'lsa ham ketdi. O'zim o'ynayman. Eldor do'z o'ynaydi-da. Iloji yo'q. E'lon qildi. Mashhur iloji yo'q. Xalq kutyapti. Xalq kutyapti. O'ylab gapir. Men tushunyapman, e'lon. Yo'q, xalq kutyapti, ketdik. Ketdik, iloji yo'q. Yo'q, yo'q, unaq. Chiqmasa bo'lmaydi, mashhur. Ketdik, iloji yo'q. Gapiring, endi o'zingiz gapiring. Men mana aka, umuman iloji yo'q, ko'ryapsiz-ku aka. Ha, endi qana qilib bu qo'limdan nima kelsa qilib. Siz argansiz. Siz tayyorlatib
qilgan odam shu narsaga nima bo'ldi? Endi aka oxirgi shu oxirgi yarim soatda shu ishni qilishdi aka. Men hamma yoq tayyor. Oxirgi yarim soatda shu ishni qildim. Mashhur ketding. Chiqaylik. Xalq biladi o'zi. Nima deyman? Chiqib, nima deyman? Xalq biladi. Gapirib, chiroyli gapirib. Xalqdan chiqamiz. Bu birinchisi, bilib oldik kim nimaligini bilib oldik. Holatdan chiqasan, bir ozgina bir tadbirga, bir ro'yga borsang holatdan chiqasan. Bo'lli konsertni endi birinchi marta boshqa joylarda berganimiz shunaqa bo'lmagan-ku. Birinchi marta tug'ilib o'sgan joyimda bersam shunaqa bo'ladi. Birinchi konsertni shuni muzikantlarga men tushuntiraman. Endi nimaga tushuntiraman? Qani chaqir men tushuntiraman. Pulini berganmiz, ha? Berilgan, hamma yo'q bo'lgan. Endi o'zi e'lon qo'ydi mashhur. Mashhur chiqaylik. Chiqib, shu yerda shu muxlislar. Bitta xalqdan uzr so'raylik-chi. Xalq tushunmasa keyin nima qilishdi bizni ortasiz. Bo'lsa shundayligicha suyib. Asl san'at haqiqiy mohirona ijroning qadriga yetib kelgan siz aziz muxlislarning shirin dardlari, ichki tug'yonlarning kuylovchi. Kutib oling, qarshi oling. Mashhurbek yo'ldoshni taklif qilamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Kamerani ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Lekin shunaqa holatlar ham bo'lar ekan. Bu konsert dasturiga bir oy, ikki oylab tayyorgarlik ko'rdik. Shu yonimda ertalabdan kechgacha xizmat qilib, mehnat qilgan shu Nishonga yonimdagi shu sozanda yigitlarimizdan ko'pchiligi bugun mana ayrim sabablarga ko'ra shu konsertda qatnasha olmayotgan konsert paytida eshitdim shu gapni. Kayfiyatlarni tushunmaymiz, xudo xohlasa sizlarga ko'nglinglarni oladi deb qo'shiqlarni ijod etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qo'lga kelguncha sizlarni xursand qilamiz albatta. Rahmat katta. Qalbim tilka qora bo'lar, manam tuzlanam bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyoni tuzdirgan bo'lsa. Qalbim tilka qora bo'lar, manam tuzlanam bo'lsa. Ko'zlarimga hammaga anjo yaxshimisizlar? Mana Toshkentdan Zo'r TV kanalidan o'rtog'imizni xafa bo'lishi yo'q qilamiz deb keldik. Sahna orqasida o'zi bo'lmadi. Muzikantlarini tarqatib olib, o'zim ma'lumda olib o'tirdim. Lekin shu bola yuragiga qoyilman. To'rtta muzikantdan konsert bermoqchi edim. Konsertlaringiz bo'lmadi. Rahmat. To'g'risi, unaqa qattiq ko'p olyapman, lekin bor anaqa odam bas ekansizlar. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum azizlar. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuviga, Nishonga bugun biz tushgan ekanmiz. To'g'risi juda ham bir ajoyib holat bo'ldi. Konsert dasturimizda bunaqa kelib, birinchi bo'lib turib, birinchi konsertimizni boshda bunaqa ahvolga tushamiz deb o'ylamagan edim. To'g'risi hozir ham hayajondaman. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan xafa emasman. Homiylarimizga katta-katta rahmat, sovg'alarni olib oldik. Rahmat.
xafa bo'lish yo'q. Lekin bu bolani yuragiga qo'yilman. Sozandalari, raqqosalari hammasi bosh tortgan bo'lsa ham mag'rur chiqib keldi sahnaga. Qo'yilman. Lekin o'sha yerda men mashhur bo'yoldosh bundan ham qiyin ahvolni somoqchi edim. O'zi ikkita qo'shiqni o'sha sozandalarsiz aytish kerak edi. Lekin mundoq qaradim, 5000 ta odam qo'y dedim. Konsertga shuncha tayyorgarlik ko'rgan. Musiqani qo'y dedim. Keyin mashhur bo'yoldosh mundoq qaradilar. O'zi ko'rdingizmi, hammasini so'ramoqchi bo'ldi. Yo'q. Chunki so'ramoqchi bo'yotganlari o'sha yerda bo'lmaganlar bilaga. Menga qiziq, mashhur bo'y xafa bo'lib qolmadimi? Qanaqa holatda bo'ldi? Mashhur bo'y xafa bo'lib qolmadi. Lekin xursand ham bo'lib qolmadilar. Lekin oxirida konsert tugagandan keyin o'sha intervyu o'tganimizda mashhur yo'ldoshlar sizga hech qanaqa ta'sir qilmadimi konsertingizga desam, konsertim kutganimdan a'lo darajada bo'ldi. Chunki u yerda men bor edim. Azizlar, bizning homiylarimiz Merci ayollarimiz uchun ishlab chiqarilgan fransuz sifatidagi kosmetika. Vef ichimliklari. Hamda Kenji Gold shirinliklari. Sizlar bilan Abror Baxtiyorov hamda Sanjar Pardayev bo'ldi. Agar keyin safar siz bizning kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Ko'rishguncha. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qalbiz biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tomida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.